Kurtarıyorum masalı. Kim gel? Hop. Hoş geldin. Maria da sağ olun. Ays. Anjuman yığışları, katlaşıları. Baya yer hakkında soru veririz. Beni kıynak geletken bir de soru. Hakikaten ama 20 yakın biz soruşturu görgen çıktık. Andijon şahar misali de yerlerini doğrudan doğru veriliş hakkında. Bitti kanun büzülüş halatlarını kursatıp verdik. Lekin hali geçe bu şüpheli bronte şu Andijon'daki resmi idareler münasebet bildirirken yok. Kup var sonra yapmaz. Fakat şu bitti yine halette zahiredeki kartoşka meselesi de Andijon şahar adli başkarması prokuratura taklif kürtken şimdi. Qolganlari bo'yicha jim. Endi men savolim adliya boshqarmasi rahbarlari nima uchun shu munosabat bildira olmayapti? Kimdir ta'sir o'tkazadi? Rahmat kursiga. Avvalambor sizga shu ish bilan shug'ullanayotganingiz uchun rahmat. Yer masalalari bo'yicha munosabat degan narsa o'rganishdan keyin bo'ladi. Biz buni o'rganyapmiz. Men o'zim kerak bo'lsa shuni so'rab Sevarga aytib, oling hammasini qo'ldagi ma'lumotlarni o'sha muxbir dalildan olinglarda ko'rib chiqaylik deb birin-birin birontasi qolmaydiki biz unga huquqiy baho bermaydigan. Hammasiga huquqiy baho berib, noqonuniy bo'ladigan bo'lsa, sud orqali bekor qiladigan yo'llarni amalga oshiramiz. Nazoratda turibdi. Andijon viloyat adliyasi u sizga munosabat bildirishi mumkin, o'rganyapmiz buni deb munosabat bildirishi mumkin. Oxirga yetsin, albatta buni har bittasi bo'yicha kerak bo'lsa aytamiz. Ikkinchi tomoni bor. Bir bugungi kunda qonunchilikda bir-ikkita holatlarda auksionsiz yer berish imkoniyatlari bor. O'sha imkoniyatlardan ko'p foydalanib qolishyapti. Har xil yo'llar bilan-da. Davlat xususiy sherikchiligi bor, mahalladagi mahalla boyligi qo'mitasini qilib berish bor, yoshlar kelajagimiz dasturi bo'yicha bor. Shuning uchun hozir biz loyiha tayyorlaganmiz, sizga ham berishimiz kerak. Sevarakman, bularga ham bering fikrlarini berish uchun. U yerda umuman hamma narsani yopib chiqdik biz. Farmoyish bilan ham mumkin emas, biriktirib qo'yish deydi, ko'plar biriktirish ham mumkin emas. Boshqa qilish ham mumkin emas. Umuman yerga tegib bo'lmaydigan qilyapmiz. Yerga tegmanglar, auksionsiz degan masalani o'rtaga qo'yamiz. Mumkin butun dunyoda ham to'g'ridan-to'g'ri yer ajratish holatlari bor. Jahon banki ham buni kerak bo'lsa mumkin deb standartlarda, lekin uni o'ziga yarasha tartiblari bor. Ya'ni shaffof bo'lishi kerak tizim. Kimga berilyapti? Nimaga berilyapti? Benefitsiar kim? Ochiqlanishi kerak. Qayerdan kim qolyapti? Manfaatlar to'qnashuvi yo'qmi degan o'zining standartlari bor. Xuddi shu yo'nalishda biz ham ketishimiz kerak. Yerga o'xshagan milliy borlik O'zbekistonda yo'q. U yer ostidagi oltin, boshqasi degani aslida o'ylab qarasangiz, bu ikkinchi darajali masala. Yer eng birinchi darajali masala. Shuning uchun biz uchun birgalikda siz bilan ishlaymiz.